Barchaga assalomu alaykum. Demak, bugun 2014-yil matematika 6-variant tahlilini ko'ramiz. Demak, birinchi savolga to'g'ri berasizlar. Eslatma sifatida doim aytib ketyapman. Demak, orada tashlab ketilgan misollar bundan oldingi variantlarda ko'rilganligi uchun qayta-qayta ishlamayapmiz. Agarda mana shu qaysidir oradagi misol qolib ketgan, deylik 10-misol deylik, ko'rmasak misol, chunki 15-savol ko'rmasak, demak, u undan oldingi variantlarda bor. Kimdan-kim boshidan boshlab ishlab ketayotgan bo'lsa, u narsani biladi. Tushunarli? Demak, ulardan tashlab ketyapmiz. E'tibor beramiz birinchi misol. Xo'p. Mana shu berilgan funksiya koordinata tekisligining qayerida, qaysi choraklarda joylashgan deyapdi. Qaysi chorakda o'tadi deyapdi. Xo'p, bir qarashda aslida bu ochib chiqiladigan bo'lsa 4-darajali funksiya. Chiza olmayman, qiynalaman. Va o'shaning uchun bir 3-4 ta nuqta yoki 2-3 ta nuqtani tanlab ko'rib, mantiqan bir xulosa qilib graf chizib ko'ramiz shundaylar. Demak, doim musbatlik ko'rinib turibdi, chunki mana bu doim musbat son kvadrati bor. Kamiga 3 ga qo'shilyapti, demak, aniq bilaman, yuqorida yotadi. Grafik pastga tushmaydi. Shu narsa uchun ancha-muncha narsaga yordam beradi bizga. Doim yuqorida yotsa yoki 1 da yuradi, faqat o'zimcha deyapman, yoki 2 da yoki kelasida ham yuradi. Endi o'ylayman, har doim 1 da yurish uchun mana bu o'qqa tegmaslik kerak, bir shart bo'lish kerak edi unga. Ya'ni funksiyaning aniqlanish soha bo'lsa, albatta chegara to'sib qo'yadi qayerdan. Tushunyapsan? A bu funksiyada aniqlanish soha tegi bilan yo'qda. To'silish chegarasi yo'qda bu demoqchi bo'lgan x o'qida. Xohlagan sonni ola oladi-da. O'shaning uchun ham grafik qandaydir egri tizig' bo'ladimi, doim tepada yuradi. Chunki doim musbatligini kelishib oldik sizlar bilan tushundinglar. Ya'ni nuqta tanlamasdan ham chiqarib qo'ya oldik. Endi aniqroq bir ko'raylik, o'zi nima bo'lardi rostdan ham haqiqatdan 2-3 ta nuqta tanlab ko'raylik, ko'z bilan ko'raylik desanglar, o'sha paytda men aytamanki, mabodo x ga 0 tanlasam agar, 0 tanlasam agar, -2 kvadrat 4, 4 kere 3, 12, qo'shsam 15 degan javob chiqargan. Tushundinglar, mana 15 degan javob. Ya'ni x 0 bo'lgan payt, mana bu 15 degan nuqtadan o'tishi aniq ekan. Endi mabodo x ga ildiz ostida 2 tanlasamchi? Mana bilzosi 2 tanlasam, kvadrat nima bo'ladi? 2. 2 la qisqarib ketib 0 bo'ladi-da, 0 kere 3 0 bo'lib ketib qolib, faqat nima qoladi? Qaraylar, x ga ildizosi 2 tanlasam, javobi nima chiqyapti? 3 chiqyapti, tushunyapsizmi? Ya'ni ildizosi 2 1/2 atrofidagi sonda javobi 3 chiqyapti. Qanaqadir mana bu yerda deyapti, 3 degan son. Mana bu nuqta. Minus ildizosi 2 tanlasam nima bo'ladi? Chunki bu juft funksiyada yana o'sha nima 3 chiqarib beradi, to'g'rimi? Kvadrat musbat qilib beradi. Mana bu yerda minus ildizosi 2 tanlasam, yana o'sha javob mana bu javob chiqib qoladi. Tushunarli? Funksiya unaqa bo'lgan ekan boshlanishiga. O'ylab qarasang, kamayib ketib qo'yapti-ku deyapman-da. Tushunyapsan? Endi o'zimcha aytaman keyin. Boshqa son tanladim deyman. Masalan, 2 tanladim deyman. 2 ning kvadrati 4, ayirsam 2 kvadrati 4. 4 kere 3. Doktor 2 ta 2 ning kvadrati 4 bo'ldi. Ayirsam 2, to'g'rimi? Nechchi bo'ldi? Yana 15 mi? Qaranglar. 2 tanlasam, natija nechchi 15 chiqib, mana bilan baravar chiqib qo'yaptim. Minus 2 tanlasang, xuddi shunaqa javob chiqishi aniqmi? Mana bu to'g'rimi yo'qmi? Yana grafikka qarab chiqib qoldim. To'g'rimi? Key bitta yana savolik bo'ldi oxirgisi. Masalan 3 tanlab ko'rdim. 3 tanladim, 3 kvadrat 9, ayirsam 8. Ayirsam 7, 7 ning kvadrati 49, u katta-katta son, buning qancha ham. Ha, demak 3 tanlaganimda juda ham yuqoridagi bir nuqta bo'lgan, tepaga qarab ketgan ekan u yog'iga. Aniq bilaman, minus 3 da ham xuddi shunaqa ketadi, tepaga qarab chiqib ketadi, tushundinglar? Demak mana shu shakldagi bir ko'rinish bo'lgan ekan aslida, tushundinglar? Aslida mana bu nuqtalar kerak ekanmi o'zi aslida boshida bizda kerak emas bo'lgan edi, biz topib qo'ygandik musbatligidan, tushundinglar? Xo'p, keyingi misolga e'tibor berasizlar. Demak, hozirgi vaziyatda birinchi va ikkinchi chorakdan o'tar ekan. Savol yo'q? Yaxshi, keyingi misol. Xo'p, mana shu berilgan irratsional tengislikni deyapti. Ildizlarni toping, ya'ni yechimini toping deyapti. Xo'p, birinchi o'rinda kvadrat ko'tarish kerak. X minus 3 kvadrat qisqarib ketdi va bunga kelgan kvadrat 4-chi ildiz bilan qisqarib faqat oddiy ildiz qoladi, to'g'rimi? X plus 3. Ildiz ostida. To'g'rimi? Yana bir marta kvadrat ko'taramizmi? Ko'taramiz kvadrat. Nima bo'ladi? X kvadrat minus 6 x plus nima bo'ladi? 9 bo'ladi. Katta yoki katta, x plus 3 dan bir tarafiga yig'dim. X kvadrat minus 7 x minus qilib o'tyapman. Minus qilib o'tsam plus 6 katta 0 dan, to'g'rimi? Xo'p, endi qaraylik. Bu vaziyatda 6 kere 1 dedimda, men plus 7 ni beryapti. Ko'paytmasa 6 ni beryapti. Va son o'qida 1 dan boshlab 6 gacha degan hozircha javob bor. Plus, minus, plus. Qaysi biri kerak? 0 dan k
Katta askeri. Bana cevap çıkıp oldu. Endi ikinci mesele. Aniqlanish soha masalasi bor. Ya'ni yildiz ichirma bo'lish yer doim 0 dan katta. Ikkalasi ham dastlab yildizi bo'lgan o'sha vaziyatda aniqlanish soha olib qo'yib o'zimcha. Mana bu x minus 3 katta yoki teng bo'lsa nimadan? 0 dan, to'g'rimi? X katta yoki teng bo'lsa nimadan? 3 dan. 3 dan kattasini ol deyapti. 3 qayerda? O'rtadami? 3 dan kattasi o'ng tarafga qarab ketsa, yo'llar bu yoqda bo'shlik. Mana bu to'lib ketyaptimi ikkalasi ham? Qayerdan boshlanyapti? 6 dan chekslikka tushundinglar? Boshlayapti. Endi o'zimcha aytaman, bunda ham aniqlanish soha bor deyman o'zimcha. Aniqlanish soha qatori yo'q. X plus 3 dan 0 dan katta bo'lsin dedim o'zimcha. X katta yoki teng bo'lsin minus 3 dan dedim-da. Minus 3 dan katta son bu tarafdan boshlab ketadimi? Uchalasiga umumiy yo'l bar qaysi yo'l bo'ladi? Yana mana shu joy bo'lib qoladi, tushundinglar? Ya'ni asosiy yo'l mana bu joyga tushish shart. Uchalasi kechikkan joy shu joy bo'ladi. Demak, natija 6 dan boshlab chekslikkacha ekan, 6 bo'lsa-da kirmaydi. Tushunarli? Savol bor? Yaxshi. Keyingi misolga e'tibor beringlar. Xo'p. 4-chi misolda aytayaptiki, mana shu vektorlar orasidagi burchak toping debdi. Agar deyapti. Mana bu A vektor quyidagi koordinatiga ega, B vektor ham quyidagicha. Va bizdan mana bu vektorlar orasidagi burchakni toping debdi. İki vektor orasidagi burchak bir eski olaman. Qanaqa edi formulasi? Kosinus alfa bo'lar, to'g'rimi? Nima bo'lar degan? A vektor ko'paytir B vektor taqsim modulda A, modulda B, ya'ni uzunliklarini bo'lardik, to'g'rimi? Ko'paytmasa. Shunaqami? Xo'p, savol. A bilan B vektor mana bu vektorlarni hosil bizadi? Yo'q. Chunki bizdan bu vektorlar orasi nima emas, mana bu vektorlar orasini so'rayapti. Ya'ni mana bu vektor topish uchun ikkini ko'paytirib chiq koordinatalarini deyapti. Yangi vektor hosil qildi deyapti, tushundinglar? Ya'ni bunday qilaylik, kelishamiz. A vektorni shuni qanaqadir A1 vektor desam bo'ladimi? Yangi bitta. Shu ikkita A vektorga teng demoqchi bu gap bilan, misol uchun. Va uning koordinatasi quyidagicha qaraylik, koordinatalar. Xo'p, 2 ni ko'paytiram A vektoriga. 6 ko'paytiraman minus 6 va 0. Tushundinglar mana. Xo'p, keyingi ish. Endi B vektor B1 vektor deylik. Uni koordinatasi B taqsim nimaga teng? 3 ga teng deb uni topib chiqyapman, tushundinglar? 3 ga nima qil deyapti? Bo'l deyapti. Har bittasini bo'lamiz. Minus 2 bo'lsam 1 bo'lsam 1, to'g'rimi? Endi bizada mana shu alfamizdagi ko'p formulamiz hozir A1 B1 A1 B1 bo'lgan ekan aslida, tushundinglarmi? Hozirgi holatda. Shu misol uchun tushundinglar. Endi mana bu holatda A1 vektorim bilan B1 vektorim nimasi kerak bizaga? Ko'paytmalarmi? Ikkita vektor ko'paytmas qanaqa bo'lardi? Ko'paytirib qo'shamiz. Ha, mos koordinatalarni ko'paytirib ko'paytirib keyin qo'shilardi. Ketma-ket ko'paytiraman. Minus 12 ko'paytiraman. Minus 6 ko'paytiraman. 0. Mana shular ketma-ket nima qilinardi? Qo'shilardi, tushundinglar? Xo'p, natijada minus 12, minus 6, minus 18 degan javob chiqdi, tushunarli. Keyingisi, endi bizaga A ning moduli kerak, A1 ning moduli, B1 ning moduli kerak. Demak, A1 imiz nimaga teng? Mana bu narsaga tengmi? Kvadrati 36, kvadrati 36, kvadrati 0. Ketma-ket nima qilardik? Ya'ni masofa formulasi shunaqa edi. Va yildiz ostida 72. Bu 36 kere 2 degani, ya'ni 36 dan 6 chiqadi. Ildizosi 2 qolib ketdi, tushundinglar? Yaxshi. Endi keyingisi, mana B1 ning uzunligi xuddi shunaqa kvadratlariga ko'tarib ildiz chiqarardik. Kvadrati 4 minus 2 ning juft daraja bor, plus 1 plus 1 kvadratlar, to'g'rimi? 1 ning kvadrati 1. Qo'shsam ildizosida 6, to'g'rimi? Savol o'g'li. Bo'ldi, olib borib qo'yish qoldim. Demak, kosinus alfa barobar quyidagicha. Ko'paytmaga tayyor olib kelib qo'yamiz. Minus 18 modullariga 6 ildiz osti 2 ko'paytirilgan ildiz ostida 6 o'q qoldim. Shunaqa narsa. Mana bu ikkalasi qisqaradi. Qisqarsa tepada minus 3 qoladi, pastda 6 qisqarib ketdi. Mana bu 12 degani ikkalasini ko'paytirsam. Ildiz osti 12 dan qanaqa javob chiqadi? 4 karra 3 deb tursak, 4 dan 2 chiqadi, ildiz osti 3 qolib ketadi, to'g'rimi? Irratsionallikdan qutqartish kerak bu narsani. Yoniga ildiz osti 3 berdim, tepaga ham ildiz osti 3 berdim. 2 ta ildiz nima bo'ladi? Bitta 3 bo'lib, tepadagi 3 bilan nima qiladi kelasiz? Natijada minus qoldi, ildiz osti 3 qolib ketdi va pastda 2 qoldi. Demak, kosinus alfa necha gradusda shunaqa javob chiqaradi degan misoldi. Tushundinglar? Ikkinchi chorakligi aniq. 90 plus 60. Ya'ni 60, ya'ni 150 gradusda, tushundinglar? Ya'ni alfa teng 150 gradus. Hech bo'lmagan jadvalga qarab yodlasanglar, tushunasizlar, tushundinglar mana shu joy. Savol yo'q. Yaxshi. Keyingi misolga e'tibor berasizlar. Mana shu berilgan, demak, tenglamani deyapti. Nechta yechimga kelibdi?
Birinchi o'rinda nechtachi ming ega desa, aslida oldinlarimiz grafik usuli qilardik. O'zimmi? Har qanday tenglama kelgan paytda biz grafiksiz 0 ga tenglab boshqa qilib ko'riqlab, diskriminant bo'lsa diskriminant yoki oddiy bo'lsa bir tarafiga yig'ardik. Lekin bu unaqa emas, chunki ikki xil funksiya va nechtachi ming deyapti, qanday yechim demayapti, o'shanchadan biz grafik usuldan foydalanamiz. Tushunarli? Xo'p, endi qarang. Sinusning grafiki quyidagicha. Sinusning grafiki ketaveradi, to'g'rimi? Va bu yoqqa ham xuddi shu tartibda ketaveradi. Va eng katta qiymat nechaga teng? 1 ga teng. Eng kichkinasi bilamiz, minus 1 ga teng. Mana bu joyi pi, 2pi, 3pi, 4pi ketaveradimi? Ya'ni bir marta aylanib chiqish 2pi, aylanib chiqish keyin 2pi, tushunarli ketaveradi. Bu yoqda xuddi shu minus variantlari, to'g'rimi? Bo'ldi, biz sinusdan qutuldik. Endi 1 taqsim x degan. Ya'ni bu qanaqadir y 1 funksiya, bu y 2 funksiya. Aslida ikkita funksiya sifatida qarayapmiz. Buni funksiyasi chizilib bo'lindi. Buni funksiyasi. Y 2 teng aslida 1 taqsim 10 x deganda gapda, bu to'g'rimi? Shunaqami? Endi o'zimcha aytaman. Bu oddiy chiziqli funksiya-ku, deymi? Qayerda o'tadisa, b koeffitsient 0 bo'lganligi uchun aniq bilan mana bu joydan o'tib ketishi aniq. Va u o'suvchi funksiya deyman, chunki k-si musbat. Endi farant har xil, misol uchun mana bu sinus grafik bo'ladigan bo'lsa, misol uchun grafik tik o'tishi mumkin, qiyaroq o'tishi mumkin yoki mana ancha yotib o'tishi mumkin. Variantlar ko'p, to'g'rimi? 0 dan o'tadigan variant. O'sha aynan qaysi birining farqi bor bo'lish kerak. Ya'ni qancha tikka qilsam javob shuncha kamayapti, qancha yotkizsam shuncha ko'payadi. U yotish yoki tikka turish nimaga bog'liq? K-ga bog'liqdi. Endi aniqroq siz shuni ish qilaman, endi qarab turinglar. Demak, mana bu holatda o'ylayman. Mana shu sinusim qachon eng katta javob chiqaradi? 90. Ya'ni nechchi degan javob chiqaradi? 1. Qaraylik. 1 degan javob chiqaradigan bo'lsa, qaysi grafikda desa 90 da misol uchun, keyingisi 450 da va hokazo. Variantlari ko'p. Endi aytamanmi? Mana shu qachon 1 chiqarar ekan endi deyapman. 1 qachon chiqarar ekan javobi deb. Aytamanki, 1 taqsim x teng 1 taqsim 10 x teng nimaga 1 gami? Proporsional qilsam x teng nimaga? Ya'ni x ga 10 tanlasam y ga nima chiqadi javobi? 1. To'g'rimi? Mana bu o'qda 10 tanla, 10 degan son tanla deyapti. A bu hammasi gradusda turib chiqsa, yo'q, mana pi 3.14 sifatida qaror. 6.28 sifatida qara. 9.5 atrofida qaragin. 10 qayerda? Mana bu joyda bo'ladi 10 taxminan. Tushunyapsizlarmi? 3 pi dan ozgina naroqda bo'ladi. Mana shu 10 degan javobda uni javob nima bo'lar ekan? 1 mi? To'g'ri borib, mana bu joydan o'tib ketgan qaranglar. Kesishgan, mana bu yerga kesishgan joy bo'ladimi? To'g'rimi? Mana bu boshimi? Bu 11 ga erishgan joyimmi? Mana bu sekin olib boraman. Tushundinglarmi mana? Qolganlarini olsam 10 da aniq baralab ketadimi? Sinus uchib yotib qolib ketdi. Qara, eng baland cho'qqisi 1lik. Ya'ni birlikdan o'tib olgan nuqtasi 10 degan nuqtada. Qolgan 11 ni 12 ni talash aniq yuqorida bo'ladi, tushunyapsizmi? O'shancha aynan 1 ga tenglashtiryapman, rostmi? Yetib bordi. Endi qara, yetib kesgan joy bitta, ikkita, uchta joyni qarang. Mana bu sinus grafik bu nuqta shunchaki, tushundingmi koordinatasi? 1 2 3 bo'lsa, xuddi shu yo'lda pastga qarab tortib ketsam, bu yoqda ham xuddi shunaqa minus 10 degan son tanlasam bo'ladi, minus 1 bo'lishi uchun. Ha, demak u bu yoqqa qarab ketganda qara. Mana bu yerda 2 pi, 4 pi bo'lsa, mana bu yerda qoladi. Minus 10 degan joy mana bu yerda bo'ladi. Va uni javob mana bu joy qanaqadir. Mana bu nuqta bo'lgan. Va bu yoqqa qarab kelasan. Tushundingmi? 1 2 3 ta. O'rtadagi bilan jam bu yoqda 3 ta, bu yoqda 3 ta, 6 ta o'rtadagi bilan jami 7 ta qiymati bor ekan, tushundingmi? Mangacha 2 ga teng bo'lishi qiziq emasda buni. Kancha yuqori, mana bu joyda bo'lmadi, keyin aniqligi yo'qolib qoladi. Nega 0.5 tenglamayapsan? Chunki 0.5 tenglab qolsam, mana bu nuqtadan topib olamanda, keyin bu yoqqa kichik ketam, pastroq ketam, aniq siz olmay qolaman. Aniq aynan o'sha eng katta qiymatiga qachon erishishini bilib oldim, o'sha yoqqacha tutashib olgan tutashib oldi deyapman-da. Ulgurgan ulgurib qoladi 10 gacha. Bu yoqqa qolib ketadi, tepaga chiqib ketadi, tushundingmi? E'tibormi bunaqa yana? Savol yo'q. Yaxshi yoza olamiz. 7-chi savolga e'tibor beraylik. 7-chi savolimizda mana shundan boshlang'ich olishimiz kerak. Demak, boshladik. 5x ni boshlang'ichi 5x ning kvadrati taqsim 2 dan darajaga 1 qo'shib, maxrajga tashlardik. 6 ni boshlang'ichi 6 ta x plus x ni 1 qo'shsam darajasiga 3, o'sha 3 pastga ham tushar, to'g'rimi? Mana shunaqa ko'rinishda boshlang'ich bo'lgan ekan. Plus sasi bor, to'g'ri. Xo'p, savol yo'q mana shu holat bo'yicha. Xo'p, endi bizdan hech qanaqa boshqa ortiqcha narsa so'ramagan, lekin x kub bilan oldiga olib chiqib qo'ygan. Ya'ni birinchi koeffitsient sifatida, tushunarli. To'g'rilab qo'yasiz o'zingiz x kubni birinchi, keyin x kvadratni keyingi qilib, tushunarli, tartib bo'yicha qo'yib chiqasiz. Xo'p, bu juda ham oddiy savol. Yaxshi, keyingi misol.
8 savolda aytibdiki, mana shu berilgan tenglamani ishlang deyapti. Sinus kvadrat bu yoqqa bo'lsa bo'ladimi? Kosinus kvadrat x minus sinus kvadrat x teng minus 1 ga. Nima beradi bizga bu narsa? Kosinus 2 ta x degan teng minus 1 ga. Kosinusli tenglama xususiy holatmi qoidami? Xususiy, aynan butun son bo'lgan xususiy holat. Plus minus degan narsa bo'lmaydi bunda. 2 ta x qachon minus 1 ga teng bo'ladi? Minus 1 pi ga mana desiz. Pi plus 2 pi. Nima qilamiz? 2 ga bo'lamiz. Pi taqsim 2 plus PN degan natija chiqargan. Savol yo'q? Yaxshi. Keyingi misolga e'tibor beramiz. 9. Mana shu integral hisoblashimiz kerak. Uning uchun avval biz ichini soddalashtirishimiz kerak, ya'ni ko'paytmadan qutqarishimiz kerak. Birinchi o'rinda keyin shu pastdan hisob kitob qilib olamanda, keyin o'rni yopib chiqib qo'yaman, tushunarli? Boshladik. Mana bu narsani sinus x ko'paytirib kosinus x ko'paytirib kosinus 2x ni soddalashtiramiz. Mana bu narsa nima degan? 1/2. Ha, 1/2 sinus 2x degan, to'g'rimi? Va sherigi kosinus 2x ga nima bo'ladi bu? Yana zanjir bo'lib qoladi. Buni boshlang'ichi yana 1/2 turadi oldida bu. O'zini 1/2 bor formulani sinus 4x degani. Jami 1/4 sinus 4x. Mana buni o'rniga soddalashtirilgan holatni olib kelib qo'yibman. Shu 1/4 tashqariga chiqib ketsam bo'ladimi? Bo'ladi. Demak, 1/4 chiqib ketdi. 8 ko'paytirib 1/4 integral 0 dan π/12 gacha ichkarida sinus 4 ta x dx. Boshlang'ich olish bilamizmi? Sinus boshlang'ich. Minus kosinus. Hozir bular qisqaroq hozir. 2 ta integral minus kosinus 4 ta x. Ha, chunki murakkab argument -4 dx. Boshlang'ich bo'ldingmi o'zi biz? Demak, chegarani yopsak ham bo'ladi bu tarafdan. Savol yo'q. Demak, mana bu ko'paytma turibdi. Taqsim, hop, 0 π/12. Bu ikkalasi qisqarib ketadimi? Demak, nima qoladi? Taqsim 2 qolib ketadimi? Demak, kosinus 4 ta x taqsim 2 degan ifoda qoldi. Shuni hisob kitob qo'yish kerak ekan. Endi qarayling. Birinchi π/12 kelsa, mana buni x ga. To'g'rimi? π/12 bilan 4 qisqarsa nima qoladi? Ha, kosinus π/3 qoladi. Mana bu oldidagi 1/2 bu yoqqa olib qo'yildim, tushunarli? Qovus ochdim mana. 1/2 olib chiqib ketdim demoqchiman-da. Endi nimani qo'yaman? 0 ni minus kosinus nima bo'lib qoladi bu hozir? 0. 4 ga 0 0 da. Ikkita qiymat nima qilish? Ayrilish kerak. Mana bu 60 bo'ladimi? 60 da. 1/2 turibdi. 1/2 kosinus 0 da. 1 mi? Mana bu yerda oldida minus yo'qmi deb qo'ying. Minus sinus degan sizlar bilan. Mana kosinus minusi bor, to'g'rimi? Shu minus mana bu yerga qo'yib qo'ya qoling mana. Mana bu yerda minus 1/2 qilamiz. Minusi bor mana. Mana o'sha minus kelishdagi. Xo'p, mana bu yerda nima chiqadi? Minus 1/2 ga ko'paytiramiz minus 1/2 ni. 1/4 degan ifoda chiqargan. Tushundinglar? Savol yo'q? Yaxshi. Xo'p, keyingi misol. Aytayaptiki 11-chi savolda mana shu berilgan ifodani deyapti. N ning qanday eng kichik natural qiymatida qoldiqsiz bo'linadi mana shularga deyapti. Xo'p, umuman qoldiqsiz bo'linish uchun ana ekobekut degan mavzu bor edi. Hammasiga nima topamiz biz? Shu turishi bo'linadigan son topamiz. Demak, eng kattasi 20 bo'lganligi uchun 20 ga birortasi qisqarib keta olmaydi, hozir to'g'rimi? Aralashdi hozir. Masalan, 3 bo'linmay qoladi. 20 20 ni qo'shaman, 60 40 mi? 40 ham bo'lmaydi, 60 ham bo'lmaydi. Xullas o'ylab ko'rsanglar, 120 ga hammasi qoldiqsiz bo'linadi. Aslida hammasi 120 bo'linib ketadi. Endi o'ylayman. 120 ga bo'linayotgan bo'lsa, 4 karra necha 120 bo'ladi? 30 mi? Demak, mana bu qovusda ichi n minus 1 nimaga teng bo'lishi kerak ekan? 30 ga. Demak, n minus 1 teng bo'lsa 30 ga ekan, n nimaga teng bo'ladi? 31 ga, tushundinglar? Yoki boshqacha varianti. Demak, eng kichik qiymati deb savol berganligi uchun variantdan eng kichik sonni harakat qilasizlar. O'sha kuni ham aytdim. 25 tanlaysizlar. 25 dan birday mana bu n ga 25 olib kirasizlar. N dan birday ersam 25 dan ersam 24 qoladimi? 24 4 ga 4 96. 96 masalan 5 ga bo'linmaydi-ku. Atmen, bir chekadan bo'lish shart emas, tushundinglar? O'z 96 ga bo'linmaydigan topib olsanglar, bo'ldi, o'yindan chiqib ketadi variant, tushundinglar? O'zimcha 27 dedim. Ayirdim. 26, 26 ga 4. Xullas 24 общий 80 bo'lsa 104 chiqadi, to'g'rimi? 104. 104 yana 5 ga bo'linmayapti. Xullas shu tartibda borsanglar, 31 tanlab ko'rasizlar, xullas o'xshab qolgan ko'rasizlar, tushundinglar? Savol yo'q. Yaxshi. Xo'p. Keyingi misol.
Demek bana şey deyip ki, noktalar verilgen, A, B, C, M, N noktalar ve onlarda vektör yasaşıbdı. Vektör yasaşıbdı ve deyip ki, A, B vektör uzunluğu deyip ki, M, N vektör uzunluğu ki teng bulsa, Z'ni top ver deyip ki. Avval A, B vektör top eyliğe uzunlukta aldın. Hop, A, B vektör deyip ki, A'dan B'ye karab yürgenliği için, B'dan A'nı ayırar deyip ki. Şu beraber şartlarımız. Qovus açıp götürürüz. Hop, qovus açamız. Nima bo'ladi koordinatasi? B'dan A'ni ayıraman. Minus 2. Ayırsam 1. Tushundinglar? Bu vektorun koordinatasi. Hop, Z'dan buni ayırsam. Z minus 2. Doğru mu? Nuqtali virgül. Tushundinglar? Minus 1'dan ayıraman 1'ni. Minus 2 degan cevap çıktı. Mana bu birinci koordinata. İkinci. Tushundinglar? Uzunligi degani AB'ning uzunligi teng MN'ning uzunligi teng demoqchi bu gapi bilan. Mana buni uzunlik qanaqa topiladi? Kvadrat ko'tarilardi. 2 ning kvadrati 4, 1 ning kvadratichi 1. Va ildizi bo'lardi, yozib turaylik mayli. Kelishdingi? Xo'p, barobar. Buni kvadrati, ya'ni ildiz ostida z minus 2 ning qovusida kvadrati plus 4 bo'lib ketadimi kvadrati buni? To'g'rimi? Va ikkalasi teng bo'lsa, darajada ildizni yo'qotish uchun nima qilaman? Kvadrat ko'tarildi. Ko'tarildi va ular nima qildi? Qisqarib ketdi ildizi bilan. Kelishdingi? Nima qoldi? 5 qoldi. Ichkari 4 ga 1 ni qo'shdim. Ichkarida kvadrat ildizi qisqarib bo'ldi. Ochib chiqamiz? Ochmasak ham bo'ladi. Z minus 2 ning kvadratimi? Plus 4 ga mi? 4 bilan qolib o'tsam 1 mi? Qaranglar. Z minus 2 teng nimaga kvadrati? 1 ga. Nimaning kvadrati 1? Ha, Z minus 2 teng 1 ga deb ketib qolmaydi. Z minus 2 teng minus 1 ga. Xuddi x kvadrat nimaga teng desa plus minus deymiz javobda. Xo'p, shunaqa bitta plus, bitta minus shundaylar. Faqat x masalan murakkabroq vaziyat hozir bo'ldi. Z teng 3 ga 1 ga. Z teng 1 ga. Mana bu z harfimiz. Demak, 3 yoki 1 degan natija chiqar ekan, tushundinglar? Savolim. Xohlasanglar mana buni aynan bizga o'xshatib emas, hozir nima qilasizlar o'sha paytda kvadrat bo'yicha ochib chiqib turib, diskriminant yoki vektor qilib chiqib ketsanglar ham bo'ladi, muammo yo'q, tushundinglar? Yaxshi yozib olamiz. 13-chi savolga e'tibor beringlar. Ikkita qo'shni tomonlarining markazlari orasidagi masofa ildiz ostida 18 ga teng. Mana ikkita qo'shni tomon, to'g'rimi? Mana masalan, yon devor va orqa devor qo'shni bir-biriga va ularni mana bu tomonlar o'rtasidagi orasidagi masofa ildiz osti necha debdi? 18 deb, to'g'rimi? Ildiz osti 18 degan ekan. Tushunarlimi mana? Endi qaranglar. Mana bu tomonni o'zi jami a degan bo'lsa, mana bu o'rtasi a taqsim 2 dan bo'lib qoladimi? Bu yog'i ham a taqsim 2 dan bo'lib qoladimi? O'rtasi 90. Mana bu yer 90 ligi aniq. Teng yonli, to'g'ri burchakli uch burchakcha bo'lib qoldim. Mana bu gipotenuz zachada endi biz uchun. Shundaylar gapim. Endi qaranglar. Bilamizki tomonlar aslida a bo'lsa ildiz osti 2 bo'ladi. Endi a emas, a taqsim 2 a taqsim 2 bo'lganligi uchun gipotenuzi a taqsim 2 ildiz ostida bo'lib qoladi, o'n ikkisi. Shu nimaga teng? Gipotenuzaga tengmi? Ya'ni ildiz ostida 18 ga teng, tushundinglar? Ya'ni kimdir tushunmagan bo'lsa a kvadrat taqsim 4, a kvadrat taqsim 4 teng ildiz osti 18 ning kvadratiga deb topsa ham bo'ladi, tushundinglar? Shu jarayon chiqadi baribir. Mana bu nima bo'lsa, xuddi shuning ildiz ostiga ko'paytirilgan varianti gipotenuzani beradi, shuni aytib ketyapman, tushundinglar? Xo'p, mana gipotenuza. Xo'p. Bu yoqqa bo'lib olsam, demak, a taqsim 2 teng ildiz osti nima qoladi? 9. 9 qoladi. Unda nima chiqadi javob? 3 chiqadi. Proporsiya qildim, a teng 6 ga. Tushunarlimi? A ni javobi 6 chiqdi. Bizdan so'rayman. Mana shu deyapti, kubga tashqi chizilgan shar sirtini yuzasi, tashqi shar chizilgan ekan, tashqarisiga. Demak, kubga tashqariga agar shar chiziladigan bo'lsa, agar bilamizki, mana bu shar markazi diagonal o'rtasida bo'lar desinglar-da. Endi o'ylayman, katta diagonalda kub nimaga teng bo'lardi? Tomonga kubni diagonali, katta diagonal. Ildiz osti 3a derdi desinglar-da bo'lsa. Asosi kichikroq diagonal bo'ladi, asosi diagonal, ular ildiz osti 2a bo'lardi. Eski tushdimi? Kichkinasi ildiz osti 2, kattasi markazdan o'tib ketadigani, demak, u ildiz osti 3 ta bo'ladi. Tushunarli? Ha, tamom bo'lsa olib kelib qo'ysan. Diagonal 6 ildiz osti bo'ladimi? Mana shu diagonalni 2 ta radiusdan tashkil topyaptimi? Demak, diagonal o'zi 2 ta yerga teng. To'g'rimi? Demak, radius teng diagonalning yarmiga. Olib kelib qo'ysam diagonalni, demak, 3 ildiz osti 3 degan javob chiqadi, tushundinglar? Yetib bordim. Bizdan so'rayapti.
S beraber 4 pi r kvadrat. Şarning sırtını çündeyle. Şar sola sırtı. Demek 4 pi radiusumuzda 3 ilizat çürmesi bölgede. Kvadratı. Demek kvadratı. Neçi bölgede? 20. 9 bölgede. Bunu ikisi 3 bölgede. Kıskaradı bunu iki. 20 etti. Bir yüzü 8'de pi. Bir 8 pi diyen cevap çıkarken. Çündeyle. Savalı yok mu? Hop yaxşı. Keyingi misol 15-ci savolda mana shu ifodani soddalashtiring debdi. Ishlanish yo'li ham bor yoki tinchi son tanlash yo'li ham bor. Mana bu holatda qisqarib ketish ehtimoli juda ham katta ko'rinib turibdi. Tepani formula bo'yicha ochadigan bo'lsak, a minus b a kvadrat plus b ab. Hop. Ab plus b kvadrat taqsim a kvadrat plus ab plus b kvadrat. Nima qisqarish aniq bo'lib qoldi o'zi? Bu qarab bu tarafga qaraymiz. Mana bu a degani aslida ildiz osti a deganimi? Mana bu a ham xuddi shu ildiz osti a degan, to'g'rimi? Va guruhdan ildiz osti a olib chiqib ketgan mahrajdan tushunarli? Ichkarida nima qoladi? 1 taqsim ildiz osti chiqib ketdi tashqariga. Ichkarida qana nima qoldi? Ildiz ostidan nima qoladi? Bittasi qoladi. Ildiz ostidan mana bu yerga bittasi. Sizga aytib qo'yish kerak. Mahrajni berorsangmi? Jarayon bitta chiqadi bari shu yerda. Xo'p, mana bu joyda minus ildiz ostida b, to'g'rimi? Xo'p, plus bu tarafdan ham ildiz ostidan aniq chiqib ketganmiz. Polni hammasidan mahrajdan tushunarli? Ya'ni bundan ham guruhlaganman, bundan ham guruhlagan mahraj ildiz ostidan va butun misoldan chiqib ketdi, tushundingizmi? Xo'p, mana bu joyda. Xo'p, ildiz ostida a plus ildiz ostida b, tepada 1 yana, tushunarli? Xo'p. Bula qisqarib ketdimi? Nima qoldi, qarang. A minus b, tagida nima bor mana bu tagida mahrajda? İldiz ostida a bor. İçkariga umumiy mahraj bunisi tepaga, bunisi qarama qarshi tarafga berildi. İldiz ostida a plus ildiz ostida b qo'shuv ildiz ostida a minus ildiz ostida b. Tushunarli? Tagida ildiz ostida a minus ildiz ostida b va ildiz ostida a plus ildiz ostida b berildi. To'g'rimi? Endi mana shu holatda tepadagi ikkita ildiz ostida nima qiladi? Qisqarib ketdi. Demek mahraj nimani beradi? Ha, ya'ni a kvadrat minus b kvadrat degan formula, ya'ni ildiz osti a ning kvadrati minus ildiz osti b ning kvadrati degan formula bu. Qisqarib ketib a minus b qoldim. Kakras bu yerda ham a minus b turibdi. Ildiz ostida a turibdi bu yerda mahrajda. Ko'paytirib tepada 2 ildiz osti a chiqdi. Ildiz osti a dan 2 ta bor. Mahrajda esa a minus b qolgandi. Tushunarli? Mana bu ikkalasi qisqarib ketdi. Natijada bular ham ketdi. Javobimiz 2 bo'lgan ekan. Tushunarli? Xo'p, mana bu joyi guruhlash tushunarli bo'ldi mana shu joyda. Bo'ldi. İkinci mesele. İkinci mesele. Tinch son tanlash aslida. Hop. Hiç bo'lmasa o'quvchi mana shuni qisqarib ketishini o'zi hech bo'lmaganda biladi o'quvchi. Test ishlayotgan kamida shuni biladi. Na guruhlashga qiynalar balki, lekin buni eplash kerak. Va u mana bu joyga yetib keladi, qisqartiradi, a minus b qolib ketadi. Ya'ni mana bu ifodada a minus b qolib ketishini bilish kerak hech bo'lmasa-da. Keyin a bilan b lay son tanlaydi. Qanaqa son tanlaydi? 1 2 tanlasa bo'ladi. Nimaga? Ha, bir bilan 2 tanlasam ko'paytmas ildizosi 2 bo'lib qoladi, yaxshi emas bo'lib qoladi. Bir bilan 4 tanlayman, tushundinglar? O'sha vaziyatga qarab hammasiga 1 4 qo'yib chiqaman, hisoblayman. Hech bo'lmaganda bu qisqartirish varianti kelmasa ham, shu turishi 1 va 4 qo'yib chiqish kerak baribir, tushundinglar? Va variantlarga 1 va 4 ni qo'yib solishtiradi javoblarni tengligini, tushunarlimi bir-biriga? Xo'p, keyingi misol. 17-chi savolda aytayaptiki, qo'shni burchaklardan biri ikkinchisidan 40 ga kichik. Bittasi deyapti, mana bu bitta burchagi deyapti. İkincisidan nima qara 40 ga kichik. Buni betta deb turaman, qara. Bitta burchak deyapti. İkincisidan 40 ga kichik. Minus 40 qilsam, keyin teng bo'ladi bir-biriga. Tushundinglar? Savol. Alfa plus betta nimaga teng bo'ladi? Ha, alfa plus betta 180 bo'lsa, mana buni o'rniga olib kelib qo'ysam bo'ladi tinchgina. Xo'p, betta minus 40 plus betta teng 180 ga olib o'tdim. 2 ta betta qoldi teng 220 ga, betta teng 110 ga. Tushunarlimi? Demak 110 degan javob chiqqan ekan. Bizdan so'ragan kattasini toping degan, biz kattasini topib bo'ldik 110 ligini, chunki qo'shnisi 70 gradus bo'ladi, to'g'rimi? Chunki qo'shni burchaklar yig'indisi 180 ligidan foydalangandek bo'lsa sizlar bilan. Savol yo'q. Eng oddiy savollarni ko'ryapsiz, sezyapsizmi? Hop. Hozircha mana ishlayotgan 6-chi variantimiz ozgina nima o'zi umuman ketmaga ishlab kelyapmiz variantlar nisbatan sodda. To'g'rimi? Sekin-sekin qolgan variantlar murakkablashib boraveradi. Tushunarli? O'shalarni ko'ramiz xohlasangiz. Xo'p, 19-chi savolga qarayli.
19 da mana shu tenglamani yeching debdi. Xo'sh. Nima ish qilsak bo'ladi? Variant bormi? Qo'sib ochamiz-a. Xo'p, qo'ssa ochsak kelib qoladi. Xo'p, ochib chiqamiz. A ildiz ostida x qo'sh minus a kvadrat. Minus a kvadrat. Minus b ildiz ostida x plus b kvadrat. Plus a plus b teng ildiz ostida x ga to'g'rimi? Xo'p, endi qaraylik. Mana buni nima qilamiz qaraylik. Shu turishida, shu turishida. Xo'sh. Mana bu narsa yoniga olib kelsam, to'g'rimi? Demak, a ildiz ostida x minus b ildiz ostida x mana bu x ham bo'ldi. Minus ildiz ostida x shundaylar, mana hamma ildiz ostida x lar yig'ildi. Bu yerda nima qoldi? Minus a kvadrat, to'g'rimi? Plus shu minus a kvadrat, plus b kvadrat deb yozib qo'yib vaqtincha o'tdim. Plus b kvadrat ishora yaxshiroq bo'lsa, minus a kvadrat deb yozdim mana. Qolganiga plus a plus b teng nima bo'ladi? 0 qoladi, tushundingizmi? Mana shu ko'rinish bo'ldi. Endi mana bu butun misolda na bir xil ildiz ostida x lar bir xil, to'g'rimi? Olib chiqib ketamiz. Ildiz ostida x chiqib ketsa, ichkarida a minus b minus 1 degan ifoda qoladi, tushundingizmi? Qo'shib. Xo'p, bunisida nima qoladi, qaraydi. Bunisida mana bu formulami? B minus a mana bu qismi b plus a degan formula bu. Bu yoqda mana buni qovusga olib qo'ysam hech kim urushmaydimi mani? A plus b deb qovus qo'ysam, chunki natija bir xildi, teng 0 ga, tushundinglar mana. Xo'p, endi qaraylik. Mana bu misolda nima bir xil kelasida ham? A plus b. Olib chiqib ketsam qaraylik. Mana shu misolda qaraylik. A plus b chiqib ketsa ichkarida nima qoladi? B minus a qoladi mana bu narsa. Bu ketdi, qo'shib bu ham ketdi o'rnida 1. Teng nimaga? 0 ga. Ildiz ostida x a minus b minus 1 plus mana. Qaraylik endi. Mana bu ishorasi nima? Plus b bu yoqda? Plus a minus a. Minus 1 plus 1. Ishoraga farq qilyaptimi? Bir ish qilamiz qaraylik. Guruhda mana bu ikkalasi ham chiqib ketaman, lekin aslida bir xil emas, faqat ishora almashish kerak. Shularning ishorasini to'g'rilab chiqdim. Minus olib chiqib ketsam bo'ladimi ko'chaga? U minus bunga ta'sir qiladimi ishoraga? Mana bu minus bo'ldi, tushundingizmi mana? Mana bu ishora. Demak, ildiz ostida x a minus b minus 1. Xo'p, mana bu joyda a plus b ishorani to'g'riladim, plus a qoladi. Minus b qoladi. Minus 1 barobar 0 ga. Butun misoldan bir xil bo'ldi. A minus b a minus b minus 1 chiqib ketdi ichkarida. Ildiz ostida x qoldi. Minus nima qoldi? A minus b. Ne qila qoladi? Plus b mana. Mana shu narsa qolib ketdim xullas. Teng nimaga? 0 ga. Ko'paytma 0 bo'lish uchun har biri 0 bo'lishi kerak. Endi qaraylik. Endi. Mana bu narsa a minus b minus 1 teng nimaga? 0 ga. A teng bu yoqqa o'tsam b plus 1 mi? Mana bu narsa bo'lib qoldim qaraylik. Bizga shart aytgan ekan. A teng bo'lmasin b plus 1 ga. Bizda nima bo'lib qoldi? Teng bo'lib qoldi. Buni olmagin demoqchi. Bu to'g'ri yo'l emas bu taraf deyapti, tushundingmi? Ikkinchi qismi, mana bu qismi ham bormi misol? Demak, ildiz ostida x minus a plus b teng 0 ga deyishim kerakmi? O'ng tarafga olib o'tdim. Ildiz ostida x teng a plus b ni o'ziga ham qara. Endi meni plus bo'ldi qolipi bilan. Ildizdan qutulish uchun x teng kvadrat berdim ikki tarafga. A plus b nimasi? Kvadrati. Demak, x'imiz yig'indining kvadratiga teng bo'lgan ekan, tushundinglar? Yaxshi. Xo'p. Qaraylar bunaqa narsa. Hozirgi vaziyatda xohlasanglar bunaqa ish qilmasanglar ham bo'ladi. Nima qilsak bo'ladi, qaraylar. Misol uchun a bilan b ga son tanlab turib x tanla topsanglar bo'ladi, misol uchun. Masalan, a ga deyman misoldan. Xo'p, variant deb qarayman avval. Variantlarimda 1 a a minus b ni kvadratlari turibdi misol uchunda. Men eng tinchim ne qilaman? A ga ham b ga ham bir tanlab ishlaymanda hisob kitob qilaman. Tushundingmi? Masalan, a ga ham b ga ham bir tanlaydigan bo'lsam, nima bo'ladi? Bir yo'q deb mana bu narsa. Tegi bilan chunki ko'paytmaku. Mana bu narsa o'zi qoladi. Bir yo'q narsa, to'g'rimi? E'tibormi? X lar nima qiladi? Qisqarib ketadimi? Mana bu joyda a plus b qoladimi? Endi qaranglar. Mana bu yerda demak, o'z-o'zida mana bular qisqarib ketsa minus a qoladi. Ishora ta'sir qilsa plus b qoladi. Ular son ular emas aslida. Faqat mana bu ildiz ostida x teng nima bo'lib qoladi? Mana bu narsa qolib ketadimi, qarang. Ya'ni mana bundan chiqqan javob mana bu yerda 1 edi, bu ham 1, to'g'rimi? +1
Plus ta'sir qilsa 2 bo'ladi, bu yoqda 2 bo'ladi. Javob necha bo'ldi o'shi? 4 bo'ldi. 4 bo'lgan bo'lsa, kvadrat bersan, 4 kvadrat necha bo'ladi? Mana a ga 1 berdim-a? Ha, yo'q-da hech narsa. Ilza osti x minus 1 qoldimi? Minus, bunga 1 berdim. Yo'q-a? Ta'sir qilay ishora, to'g'rimi? Ilza osti x plus 1. Xo'p, yaxshi. Plus 1 plus 1 mi a bin o'rniga qo'ydik-a? Teng ilza osti x bo'ldim, qaraylar. Xo'p, mana bular qisqarib ketdim. Birlayam ketdi. Ilza osti x teng nimaga qoldi? 2 ga. Nimani kvadrat? Ya'ni 2 kvadrat x teng 4 chiqdi. Variantda qaraylar, a javobda 1 turibdi. B javobda a turibdi. C javobda a minus b turibdi. A minus b'ning kvadrati turibdi, tushunyapsanmi? D da bu javob turibdi. Qara. A ga 1 tanlagandik. 1 degan javob chiqmadi bizda. B ga a b ga 1 tanla. 1 dan 1 tanlasa 0, 0 degan 0 bor, to'g'rimi? Demak, 0 degan javob chiqmadi bizda. 4 chiqish kerak. D javobda a ga 1, c a ga b ga 1 tanlagan paytim 2 bo'ladi, 2 ning kvadrati 4. X nima chiqdi javobi? 4. Bu ham 4 chiqyaptim. D javob to'g'ri ekan, urib ketasiz shundaylar. Mana shunaqa variant bor, xohlasanglar sizlarga. E'tibordim. Ya'ni son tanlash usuli. Savol yo'qmi? Yaxshi yozib olamiz. Savolga e'tibor berasizlar. 23 aytyaptiki, mana shu quyidagi uchburchak berilgan va ABC uchburchak yuzini toping deyapti. Tepa 90 gradus. Ikkita kateta ekan mana bu ikki taraf, tushunarli? Va SE EB teng bir-biriga va ular 14 ga teng. SE 14 bo'lgan. Mana bu qismi ham 14 bo'lgan, tushunarli? Endi qaranglar. O'z-o'zidan mana bu joy 90 bo'lsa, to'g'rimi? Mana bu joy necha gradus bo'ladi? 30 gradus, to'g'rimi? Mana qarang, 30 gradus. Diqqat qilinglar. Shu holatda, shu holatda. Mana bu joy 30 bo'lsa, bu yo'q, demak, endi qaranglar. Ikkinchi masala. Mana bu to'g'ri bo'lsa uchburchak bo'lib qoldim, qaranglar. 30 gradus qarshisidagi katet gipotenuzani yarmiga teng. Chunki mana bu taraflarni berkitsam, to'g'ri burchakli uchburchak bo'lib qoladi, mana bu gipotenuza bo'lib qoladi. Tushunyapsizmi? U uchun. Mana bu 30 gradus qarshisidagi katet yarmi necha bo'ladi? 7. Bu esa nimaga teng bizda? Balandlikka teng. Yuzada bilamizki, balandlikni borgan asosiy ko'paytmasini yarmi dermi deysiz sizlar bilan? Endi qaranglar. O'ylab ko'raylik. 90 gradusdan chiqarilgan ixtiyoriy bir kesma 14 ekan. Mana bu gipotenuzaning bir qismi ham 14 ekan. Unda bu yoq necha bo'ladi? 14 bo'ladi deb ketsam-da hozirmi? Ya'ni mediana bo'ladi desam, mana bu 14 lik narsa mediana bo'lgan ekan deb ketmoqchiman, tushundinglar hozirgi vaziyatda. Va endi bu yog'i ham 14, bu yog'i ham 14, mediana 14. To'g'ri kelyaptimi yo'qmi? To'g'ri kelyapti. Xohlasanglar kimdir medianaga shubha qiladigan bo'lsa, agar mana bu joyi 30 bo'lsa, teng yoki uchburchakmi? 30 bo'lsa, 180 yetmagan qismi 150 mi? Va uni teng bo'laklardan ajratib oladi, tushundinglar? Bu yog'i 75, bu yog'i ham 75. Tushunarli? Bu yoqqa o'tdim. 75, tepasi 90 gradus, bu yoq necha bo'ladi katta uchburchak? 15 mi? 15. Biz mana buni bilmasdik boya biz. 15 gradus, qaranglar. Mana bu joy 90 gradus, bu yog'i necha bo'ladi? 15 gradusmi? Ya'ni mana bu joy boya 75 bo'lsa, bu yog'i 90 bo'lsa, kichkina uchburchakka qaraymiz. Bu joy 15 bo'lib qolganmi, qaranglar? 60, 15, 90 yetmagan qismi necha bo'ladi? 15 mi? Qarasa teng yoqli uchburchak ekan mana bu joy. 15 gradus qarshisi 14, 15 qarshisi 14 bo'lishi kerak mantiqa. Shunaqa qilsa ham bo'ladi, shubha qilsanglar agar. Demak, rostdan ham mediana bo'lgan ekan, 90 dan tushirilgan kesma. O'zi ham m, gipotenuza ham m, m ga bo'lar desanglar bo'lsa, xuddi shu qoidadan foydalanib ketdik. Tushunarlimi? Endi bu vaziyatda yuza nima bo'ladi desa, yuzamiz, demak, hashimiz 7 ga teng, asos jami 28 taqsim 2 tushundinglar. Qisqarsa 7 ko'paytirib 14. Xo'p, 28 90 8 degan natija chiqadi, tushunarli. Xohlasanglar eng zo'r variantda mana shu holatda agar haqiqatdan agar sizlar medianani biladigan bo'lsanglar, 90 nima tushdi? Balandlik tushirilgan, bu yoqda medianani bilib oldik. Xullas, bu yoq 14 lik berilgan. Bu yoq ham 14 lik berilgan. Mana bu joy 60 deb qo'yib chiqdi, to'g'rimi? Va 90 degan. Mana bu medianani tushunmagan o'quvchi agar tushunmasa o'sha paytda sirasi tushunmasa agar. To'xta, bu yoq 14, bu yoq 14 bo'ladi. Aniq median ekan desa, mana bu joy necha gradus bo'ladi? 30 gradus, savol. Mana bu uchburchak yuzini topa oladimi? Ikkita tomonlari bormi 14 14? Orasidagi burchagi bormi? Shu yuzani topadigan bo'lsa, mediani yuzalarini ham teng bo'lakka bo'lib qo'yadimi? 2 ko'paytirib qo'yadi bo'ldi. Shu turishida mana shu holatda. Hech qanaqa ortiqcha ish qilmayapti hozir. Bu qanaqadir balandlik yoki bu yoq topmaydi o'sha payt. Shunchaki s deydi, barobar deydi. 14
Ko'paytiruv 14 taqsim 2 sinus 30 dedi. Onasidagi burchak tushundingizmi? Bo'ldi. Shundan 2 barobar, ya'ni S'imiz S1 deylik, mana bularni 2 ta S1ga teng, chunki mediani teng bo'lakka bo'ladi deb turib chiqib ketadi. Mana bu javobni 2 ko'paytirib qo'ysa bo'ladi, tushundingizmi? Savol yo'q. Yaxshi. Keyingi misolga e'tibor beringlar. Xo'p, 28 da mana shu funksiyaning hosilasiga ln 3 taqsim pi ni qo'yib ber deyapti. Xo'p, hosila olishimiz kerak birinchi o'rinda. Demak, hosilasi sinusning hosilasi kosinus. Kosinus y darajada minus x va sinus oddiy x bo'lmaganligi uchun murakkab bo'lganligi uchun y ni minus x dan ham hosila olaman. Y ni hosilasi y minus x. YX ning hosilasi ham oddiy emas ekan, murakkab ekan, minus ekan, minus x ekan. X dan olib qo'yaman. Ko'paytirilgan minus 1, tushundingizmi? Natijada nima bo'lgan? Minus 1 ni bilan oldiga olib chiqdim. Minus 1 kerak bu. Minus y, minus x, to'g'rimi? Va kosinus y darajada minus x ko'rinishda bo'lgan ekan, tushunarli? Endi nimani qo'yyapti? Ln nimi? Xo'p, ln ni qo'ysam, minus y, x ning o'rniga minus nima keladi? Ln 3 taqsim pi keladi, to'g'rimi? Bo'ldi. Keyingi masala. Mana bitta minus 1 ko'paytirilib turibdi deylik mana, tushunarli bo'lishi uchun. Xo'p, ko'paytirilgan kosinus y x ning o'rniga ln 3 taqsim pi. Bo'ldimi? Barobar. Minus. Qayerda minus? Kosinus y ning o'rniga. Ha, mana bitta minus bor edi. Shunaqa? Endi qaraylik. Mana bu ikkalasini almashtirsa bo'ladimi joylarini qoidaga ko'ra? Minus turibdi oldi, minus 1 ko'paytirilib turibdi yonida. Xo'p, mana bu narsa almashtirilgandan keyin pi taqsim 3 taqsim pi, birotalarimni 3 taqsim pi turibdi. Darajada minus 1 qolib ketadimi? Chunki aylantirilganda ln e 1 ga teng bo'lib ketadi, faqat bu pastga tushib qoladi. To'g'rimi? Ko'paytirilgan. Mana bu ikkalasi xuddi shu tartibda almashtiriladi. Kosinus argumenti, ya'ni ko'rsatki argumentida 3 taqsim pi darajada nima qolib ketdi? Minus 1 qolib ketdi. Yana xuddi shu ish. Mana bu almashtirma bo'ladi pi taqsim 3. İşara en tasar kısım. Minus pi taksım. Çün deli. Bir de köpeytir var. Köpeytirilgen kosinus. Almaştırsam pi taksım 3. Bu 60 gradüstü gene mi? Kosinus 60 da bir taksım 2. Minus pi taksım 3. Köpeytirilgen bir taksım 2. Minus pi taksım 6 degen ifade çıkarken. Çün deli. Savalı mı? Hop. Keyingi misolga e'tibor beringlar. 30 savolda qaraylik. 30 da to'g'ri to'rt burchak shakli berilgan. Mana shu to'rt to'rt burchak shaklidagi mana bu x uzunligini topish kerak. Kesib-kesib qirqimlari bor-da, qaraylik. Demak, mana bu yoqqacha bo'lgan masofa b ga teng. Agar men mana bu joyni topmoqchi bo'lsam, jami b dan c ni olib tashlasam, mana bu joy qoladi b minus c qilsam. Qaytaraman. Mana bu jami uzunlik b ga teng. Mana bu c ga teng. C bo'lagini olib tashlasam, mana bu joy qolib ketadi. Tushundingizmi? B minus c. Endi mana bu joy kerak bo'lsa agar menga, chunki bu yog'i aligi anadi, mana bu joy bor aligi. Faqat mana bu joy qoldi. Jam b uzunlikdan mana bu yoqqacha bo'lgan masofa nimaga teng? C ni olib tashlasam mana shu joy qolib ketadimi? Jamidan c ketsa mana bu joy qolib ketadi. B minus c mi? Jami yig'indisi nimaga teng bo'ladi? 2 ta bo'lak. Mana bu 2 ta bo'lak va mana bu a jami x ga teng bo'ladimi? To'g'rimi? Demak x barobar b minus c qo'shilgan b minus c qo'shilgan a ketma-ket uzunliklar x ni beradi. Tushundingizmi? Natijada, xo'p, 2 ta b minus 2 ta c qo'shib a ko'rinishda bo'lgan ekan. Tushunarli? Savol yo'q. Agar a balar bilan ishlashga qiynalaman desangiz, son talab ishlasanglar ham bo'ladi, marhamat. Tushundingizmi? Faqat minus chiqib qolmasin ayirgan paytingizda masofasi. Kelishdik? Xo'p. Savol yo'q. Yaxshi, demak, darsimni shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiborli uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.